Assalamu alaikum dostlar, sizler bilan Ambozdi Gaming kanali va Kamina Amboz. Bugun videoda ko'rish turganimdan xursandman va videoni boshlashdan oldin albatta like bosib va obuna bo'lishni esdan chiqmasin. Kimga video yoqsa, agar video like bossang, yoqmagan bo'lsa uyalmasdan dislike bossang, albatta keyingi videolarda nima boshlanishini tuning qilishimizni kommentariyaga yozib qoldiring. Va bugun har doimgidek bir o'zim emasman, har doimgidek sherigim Izzir bilanman. Salom do'stlar, men Izzirman va bugungi videoda bitta qanaqadir sujetni narsa qilamiz. Film narsa ekan. Unaqa deb tashlama, bo'ldi, ularni kesasiz. Qo'yish bilmayman. Boshqa taqlab bo'z. Ana nima dedi hozir qara to'xta. Izzir desang-ku, shu joydan boshqa taqqa. O'sha gapirib shu joydan kesib tashlama. Gapir endi. Gapir, bu salom bir. Salom do'stlar, sizlar bilan Izzir va bugungi videoda biz Abbos bilan bir narsa qilamiz deb chiqib. Ha, shu bir narsa qilamiz. Hozir do'stlar, bekorga men qarang. Bekorga men evakuatorda emasman hozir, chunki bugun bizga telefon qilishdiki, Nexia 2 mashinasini avariya bo'lganini ko'rishibdi. Va o'sha mashinani hozir biz Izzat bilan olib ketishimiz kerak ekan. Va olib ketgandan keyin uni tuning qilamiz, albatta chiroylikkina qilib tuning qilamiz. Va hozir bu mashina atrofda bo'lish kerak deydi, deyilgandi, lekin hozir yana pastga tushib ko'ramiz. Pasta bo'lishga, chunki bu Nexia 2 mashinasi mana orqasida bo'lishga mana yani pastda turib ko'rib turganingizda ostiga pastga tushib uni olib chiqamiz. Ham evakuator mashinasida hozir sekin tushamiz. Qanaqasiga avariya bo'lganini kim ko'rgan buni bilmadik. Mana biqinlari dabdala chiqib yotibdi. Oho. Bu suvga suv ichiga kirmagan bo'lsa. Voy, odamni urib qo'ygan. Mana bu to'xta urib qo'ygan. Dirib ketishibdimi deyman. O'lib yotibdi egasi. Egasi o'lib yotibdi. Do'stlar, bunga ahamiyat bermaymiz, chunki bizga bu tegishli emas. Bizga filmning mashinasi tegishli. Nexia 2 mashinasini ko'rib turganingizda qachoq chiqib yotibdi. Hozir bu shuni tuzatib, vabshe dabdalasini chiqarib qo'ydi. Vabshe dabdalasini chiqardi. Tun bugun buni hozir olib borib tuning qilamiz. Hozir sekin aytdi. Suv kirmaganmi-ke ish qilib? Nima qilmagan ekan? Ichiga suv kirmaganmi-ke deyman. Farqi bor, motori ham o'lmagan bo'lsa farq yo'q, g'an Nexia-yu. Keyin men evakuatorga o'tirib, do'stlar, mashinani olib chiqamiz. O'tirin evakuatorga. Do'stlar, mana bir amallab zo'rg'a olib chiqdik va hozir endi buni sal ilintiramiz. Ilindimi? Ha, ilindi, bo'ldi, ketdik. Buni hozir endi sekin astalik bilan do'stlar, tunning xonamizga olib boramiz. Ananaviy turniyog'i bo'lgan xonamiga boramiz. Qatta edi, qaysi biriga boramiz? Nomiga boramiz. Shunisiga boraveramiz. Nexia qarasa orqada. Urib ketishini qarayman. Qoch. Rasa xo'rlangan, xo'rlanibdi o'zi ham. Deyman. Jo'ldan. Urushga majbur bo'lgan, chunki turib olgan qaraydi yo'lga. Rasa xo'rlangan mashina Nexia. Orqada qara. Sudalib ketishlarimiz orqada. Voy, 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 voy. Bechara Nexia. Labda sukun. Hozir do'stlar, ikkinchi hayotini kashf etadi hozir shu videoda. Uncha qo'rqish edi bari. Batta o'xshaydi. Pansis kiyimi. Bizni qo'ramayotgan bo'lsin. Ay, bizmasin. Bitta bolani. Antiko mu? Oldingi videoda Tiko. Oldingi videoda kim ko'rmagan bo'lsa, Tikoni tuning qiling, do'stlar. Albatta, kim ko'rmagan bo'lsa, ko'rib qo'yinglar. Qiynalib, yomon qiynaldik. Mexiani yomon qiynab yubordik. Bu yoqdan ham yo'q, sutrab, qachog'i chiqib ketdi, battar chiqib ketdi qachog'i. Va hozir endi sekin tuningni olib qiraman. Qiz ham olib ketdilar. Sekin tuningni olib qiramiz-da, buni hozir tuning qilamiz. Do'stlar, mana ketdik bo'lmasa. Ey, to'xta, to'xta. Ikkani ham pul uchun yanaqa yechman mana hozir to'xtayman. Ana bechardi. Mana. Mashinaga o'tirarmikan endi? Mana do'stlar, remont qilib oldik. Birinchi jarayon ketdi, remontni qilib oldik. Endi do'stlar, buni ichkariga olib kirib, hozir sal rangi ham o'zgargan bo'lishi mumkin, sizlarga tuyulishi mumkin, lekin o'zi rangi shunaqa edi o'zi. O'zi pachali edi. Rangi boshqacha bo'lib ko'ringan menimcha. Hozir endi ichkariga olib kirib, endi tuningimiz boshlasak ham bo'ladi. Do'stlar, ichkariga kiramiz va har doimgidek bizni shu odam kutib oladi. Ananaviy tunning xona, ananaviy brat.
Ananı buzmasdan birani. Doimi klientni aylanib qolganmiz bu odamni. Tormoz, bo'lmasa tormoz, bumper. Bumper, mas bo'lgan. Передний бампер. 500 dollar ekan. Faqat do'stlar ko'rib turganingizda передний бамперда faqat faralar o'zgarar ekan, faralar o'zgartirar ekan. Mana shunday fara qo'yamiz. Задний бампер. Задний бампер ko'rib turganingizda mana bunaqa qo'yar ekan. Tegidagi anaqa. Nexia'ning ananaviy narsasi bu ham hammasi. Nexia'larda bor faqat yo'ldan. Davaskoy. Shundan qo'yamiz. Chiroyli bo'ladi shun bilan. Digital 4-chi o'rinning 4-chi stage. 3000 dollar ekan tegi. Ultra'ni qo'yamiz, Ultra'ga qo'ymadik. Zaten Tigon 12 1000 dollar qo'ymadik. Oldingi safar. Tigonning qimmatroq ekan Nexia'lar. Ana ikkitalik ulushni qo'yamiz. Zo'ri. Ha, shu chiroyli bo'ldi. Kapot, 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 qanaqa kapot. Imonaqa, o'zini Nexia'ni mana Nexia deb yozilgan. Ko'pchilik qo'yadi o'zi O'zbekistonda. Plastmassa qora narsa, bilmadim lekin nimaga nima kerak o'zi bu narsa. Ko'pchilik qo'yadi ko'rganman. Vid berib turadi, vid. Ha, nomer kerak emas. Akraska, akraska, har doim yo'q qora yoki o'z bilan yoki oppoq Nexia qilamizmi yoki o'zi oppoq qilamiz Nexia. Oy, lekin chiroy chiqadi oq Nexia. O'zbekistondagi Nexia bo'lib qoldi-da, chi? Seri ekan, masalan, seri to'xta. Taksi bo'lib qoldi, taksi Nexia. Sariq ko'ramiz. Ayo, sariq bo'lmaydi. Yashil qilaylik, chi, isti yashil. Mana bu. Yo, jiye vashay xon yubolar. Lekin qora ham zo'r turadi uning bor. Oq qora bor. Mana oq. Oqdan qilamiz. Lekin albatta oq ham kerak. Pastani qora bilan qanaqadir ranglar ajratamiz, lekin oq qilmaymiz hech qachon. Mana oq qilamiz endi do'stlar. Parogi. Mana qo'yamiz. Mana old balonga ham mana qo'ydik. Zavod. Yana nima? Podveska, oxirgi podveska o'tkazamiz mashinani polnotsenniy. Podveska, transmissiya, turbo ko'rinishli transmissiya. Motordan qimmatroq ekan, turbonadov, turbotyuning. Kolesa. Anaq kolesa qo'yamiz. Takoy. Qanaqa takoy? Mashinani qo'yamiz. Qani endi o'tkazish yozgimi? Op tepadagi. O. Una oldingiz bor? Yo'q, ana shu ham chiroyli. Mana bu ham chiroyli. Prosta mana shuni qo'yamiz. Bir qilmasdi. Bo'ladi, zo'r. Qanaqa qilamiz? Qora yaxshi. Bo'ldi, qora o'zining qorasi, serisi mana yaxshi. Shina dizayn, shina zagaznoy pokrishka, do'sti ko'rib turadi. Konishni pokrishka bo'ldi. Dim kerak emas. Dim atbat kirish. Dim bat kirish qanaqa rang qilamiz? Qorami yo'q, cho'rni qilamiz. Of course, mana nimaligini bo'lsa, kim bilmagan bo'lsa, tushuntirib o'taman hozir. Stekla qora tonirovka polniy, ardam yuri. Tonirovka tuningimiz ham oxirgi yetdi mana. Ko'rib turgan chiroyli Nexia bo'ldi. Chiroyli Nexia 2 bo'ldi. Vashiz bo'ldi. Men yoqdim. Vashiz bo'ldi, gapi yo'q. Ana do'stlar, kimga yoqqan bo'lsa albatta klass bosinglar, like bosinglar. Ichini ko'rsatish ishini tushib ketib qoldi. Ichini ko'rsataman do'stlar, mana ichi. Mana bunaqa kurushka qo'yadigani ham bor, magnetofonlari ham bir xil, Nexia 2 ga o'xshagan. Va orqasi ham mana sidenlari ham bir xil do'stlar. Polni bir xil qilingan mana. Mana. Polni farlari ham ishlaydi mana chutki. Bu Nexia'ni endi do'stlar ana qilib o'tirmaymiz, chunki toqqa poq qolib chiqib o'tirmaymiz. Xabar bo'lmaysizlar, chunki o'zi ahvolini ko'rdinglar o'zi. Pachoqningsa. Juda zo'r bo'ldi Nexia. Zo'r chiqdi lekin. Juda ham chiroyli chiqibdi. Prosta gap bo'lishi mumkin emas. Gapirishga gap yo'q o'zi bu Nexia haqida. No gap. No comment bari, no comment. Do'stlar, kimga video yoqqan bo'lsa albatta like bosinglar, videoga kommentariya yozishni unutmanglar, kommentariyaga va keyingi mashinani qanaqa mashinani qilishimni yozib qoldiringlar.
Sizlar bilan kanalim Bozo Gaming bo'ldi va esingizdan chiqmasin, obuna bo'lishim esingizdan chiqmasin va qo'ng'iroq tugmasini bosish esingizdan chiqmasin. Bugun men Brozim bo'lmadim, sherigim Izr bilan bo'ldim va Izr kanaliga ham Izr ham kanali bor. Kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang do'stlar. Xayr ko'rishguncha. Xayr do'stlar, assalomu alaykum.